Bugun kunning ikinci qismida ko'pchilikning dilini xira qiladigan xabarlar ijtimoiy tarmoqlarga tarqaldi. Unda Qashqadaryo viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan yo'l patrul xizmati xodimini Damas rusumli mashina sudrab ketgani aks etgan. Videoda xodim mashina ostida ayanchli holatda qolganini, fuqarolar esa uni qutqarish uchun Damasni ko'tarishganini ko'rish mumkin. Aniqlanishicha holat Qashqadaryoning Kitob tumanida sodir bo'lgan. Ayni paytda yo'l patrul xizmati xodimi shifoxonada. Unga zarur tibbiy yordam ko'rsatilgan. Ushbu qoida buzarlik va noinsoniy harakat yuzasidan viloyat prokuraturasi ish boshlagan. Ma'lumotlarga aniqlik kiritilgan, albatta ularni batafsil yetkazamiz.